أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش، إنسان ديجي سلامات ليكلار، حالات لار، كين، جنكاش ليك، إنسان ديجي بولاد يوم أزجارش لار، بولار تورسي ده، معلومات لار كتياترو ده، يعني دوام يترامز، برشلي ده، خدا حاخلصه. Allah Taala qadir deganicə. Mana shunday odamlar bo'ladi, endi mana quloqlarga eshitiladi, chalinadi. Keyin mana o'zimiz guvohi bo'lib qolamiz. Shu palonchi o'ziga o'zi gapirib yuradigan bo'lib qoldi. Nimadir bilan tur gaplashadigan bo'lib qoldi. Degan gaplar. Xo'sh, bu holat o'zi nima edi? Nima uchun bu o'sha holatga tushdi? Endi bu narsadan jinkashlar tezkorlik bilan foydalanib oladi. Ha, desa, dedi, sizga Xudo beribdi, dedi. Sizga zo'r narsalar yopishibdi, dedi. Darla dedi, bo'yinni ko'rasiz, sizdan nihoyatda zo'r baxshi yo'q qolib chiqadi dedi. Xo'sh, haligi odamdagi holat nima edi? Nimaga u gapiradigan bo'ldi? Haligi odam bilan nima qilsiz, suhbat qursiz aytadi, nima? Kimdir qulog'imga kelib gapiryapti. Kimdir qo'rqityapti. Kimdir turishga majbur qilyapti. Kimdir ab chiqib ketyapti. Degan insonlarda mashnaqangi holatlar bo'ladi. Xo'p, bu nimani oqibatida nimaga bunday bo'ldi? Yo'aligi jinkashlar aytmoqchi, uni boshiga baxsh qush qo'ndimi? Undan zo'r baxsh chiqadigan bo'ldimi? Endi bu shunday narsaki, mana aytib o'tganmiz, yana eslatib qo'yamiz. Siz bilan bizni yaratgan zot Alloh taolaning o'zi. Endi 99 ta mana ismlardan Qur'onda bayon qilingan bo'ladigan bo'lsa, bittasi Azzor. Ya'ni qanday ma'noni bildiradi desa, ziyonli narsalarni yaratmak. Demak, Azzor o'zi ekan. Insonga biror bir ziravayan Azzorni iznisiz kirmas ekan. Azzor o'sha narsani iroda qildi, o'z ziravani ezib oldi. Ayog'iga zirava kirdi. Demak, har ish Alloh taolodan ekan. Xo'sh, endi u eshitilayotgan narsa, eshitilayotgan gap so'zlari bu nima edi? Bu shunday holatki, mana insondagi salomatlik qo'rg'oni deb ham bir aytib o'tib ketganmiz, eslaringizda bo'lsa. Insonda u qanday bo'lishidan qat'iy nazar, holatidan ham, dinidan ham, yurish turishidan ham, jinsidan ham qat'iy nazar. Haligi insonda bir kasallik xuruj qilyapti. Kasallik xuruj qilib, borgan sari kuchayib boryapti. Un bilan kurashlikka bosh miya mador topolmay qolyapti. Endi dinidan ham, holatidan ham, qanday bo'lishidan ham, jinsidan ham qat'iy nazar deganimiz, inson deb turib, biz odamga bitta nuqtai nazar bilan qarab, bitta nuqtai nazar bilan nazar solgan holatda gapiryapmiz. Bu ham qanday nuqtai nazarsa, bu Alloh taoloning nuqtai nazari. Alloh taolo uchun hammamiz tengmiz bu hayot dunyoda. Sinovda hammaga bir xil qilib beryapti. Endi bir aybimiz uchun, boshqa bo'lay uchun jazolaganda Alloh taolo bu hayot dunyoda hammamizni jazolab tashladi. Xo'sh,
Bu yerda dard berib sinayotgan, shifo berib sinayotgan, dunyo berib sinayotgan, yo'qchilik bilan sinayotgan Alloh taoloning o'zi. Endi shunday mana kasalliklar Alloh taoloning bergan dardlardan biri, men aytib o'tdik, miyani ichki miya shikastlari bo'ladigan bo'lsa, insonni o'ziga bilinmaydi. Vaqt o'tishligi bilan haligi narsa inson vaqt o'tgan sari immunitet pasaygan sari haligi narsa kuchayib zo'rayib boraveradi. Endi haligi ayniqsa arqa miya bel travmalarida o'sha narsa yana ham kuchayib ketadi. Xuddi kesqurunda yurganda orqasidan birov yurgandek, shalpa yurgandek, xuddi orqasidan bittamtasi ketayotgandek holatlar haligi insonga tuyula boshlaydi. Bu nimani evazi desa, hozirgi aytganimizdek, sinov berib sinayotgan Alloh taoloning bir sinovlari arqa miya bel tomon shikastlaridan bo'layotgan narsa. Endi shunday narsaki, arqa miyani shikastidan bizdagi ozgina narsani eho qilib beradi. Bosh miyaga eho qilib berib yuboradi. Shuning uchun sal narsani kerak bo'lsa, chumalini shipillashiga ham haligi insonda xuddi bir narsa kelayotgandek masalan shuvullaveradi qo'rqib. Bu yerda undagi kasallik xuruji kuchayayotganidan dalolat. Endi bu narsa kuchaygan sari oxiri nima bo'ladi desa, xuddi birov gapirayotgandek. Oxiri bora-bora haligi aytganimizdek, odamda meni saltaratim deyapti Alloh taolo. Kasallik xuruj qilib kuchayib men ibodat uchun yaratdim deyapti. Ibodatga loyiq bo'lmay qolsa, men saltanatimni ko'tarib olaman. Shunda shayton saltanatini o'rnatadi degan oyatga tushib qoladi. Xuddi shu holat haligi insonda sekin kirib kelyapti. Shayton sekin-sekin saltanatini o'rnatishni boshladi. Endi o'zi shunday holatda shunday tushkunlik holatida turibdimi? O'zi orqasidan o'sha haligi arqa miya travmalar kuchayadi, shalpa yurgandek holatlar. Kerak bo'lsa yotganda bir qo'rqitish, baqirish, xuddi birov bosgandek holatlar, bo'g'gandek holatlar haligi insonda. Bu nimadan edi desa, bu hammasi asab sistemasidagi buzilishlardan. Asab sistemasidagi buzilishlardan. O'shini evaziga haligi insonda xuddi kesqurunda birov bo'ynidan bo'qqandek mahkam nafasini qisib qo'ygandek holatlar, og'zida qo'lini bosib olgandek holatlar, yo ikkita yelkasida shunday ushab bosib turgandek holatlar, o'shunday holatlar haligi insonda sekin-sekin namoyon bo'lishligi bu asab tizimidagi shikasti kuchayib borishligidan dalolat beradi. Endi shunday holatga borgan odam dinkashga bordi desa nima bo'ladi? Bu narsa keyin bo'rttirilgan holatda u haligi chiqib kirib chiqib turibdi-yu, haligi Alloh taoloning sinovi nihoyatda bir dardni berdi Alloh taolo. Haligi inson dard bilan kurashyapti, ibodatga loyiq darajadan chiqib qolyapti. Xuddi shu holatga borishlik bilan unda keyin asha aytganimizdek bemalol ovoz eshitishlar, shunda keyin haligini shayton ahmog'ini chiqarib o'ynaveradigan bo'ladi. Bemalol, chunki shayton saltanatini o'rnatadi degan holatga tushib qoladi. Bu degani haligindan zo'r baxshi chiqadi degani emas, haligi becharani kasali zo'raydi degani. Endi inson shunday holatga kelinsa nima qilinishligi kerak desa, albatta kasallik bartaraf qilinishligi kerak. Kasallik tashxis aniq qo'yilib, o'sha berib turgan xuruj ko'tarilishlik bilan bo'g'ishliklar, yelkadan bosishliklar, og'zini bosib qolishliklar, kimdir ustiga shunday tashab yotib olgandek bo'ladi. Mana shu narsalar orqa miya asab tizimidagi miyadagi umuman asab tizimidagi buzilishlar, kasallikni xurujini kuchayishini oqibatidan bo'ladigan narsalar. Buning uchun albatta kasallik bartaraf qilinadi, o'sha narsalardan qutulinadi. Yo bo'lmasam nima deyishadi ular? Deydi, sizni bosyapti ekan odamlaringiz deydi. Deb turib, haligini osongina o'zlarini yo'liga kirgizdirib qo'ya qoladi. Shuning uchun bunday joylarga borishlik bilan insonni
qilgan yaxshi amallari ham xabar bo'lib ketadi, oxirati kuyib ketadi. Bunaqa joylarga borilmaydi, chiroyli holatda o'sha dard tashxis maxsus shug'ullanadigan insonlar bilan gaplashilinib, tashxislar chiroyli qo'yilib, xudo xohlasa davolaniladi, inshaalloh 100% shifosi bor, yaxshi bo'lib ketaveradi. Bu bosishliklardan, bo'g'ishliklardan, ezib qolishliklardan, har xil tovush, har xil arqadan bo'ladigan gaplar, tur o'tir, har xil ashnaqangaligi nima deydi, qo'rqitishlardan xudo xohlasa haligi inson qutulib qoladi. Bu xususda mana qisqaroq to'xtadik, savollar bo'lsa beringlar. Savollar bormi? Endi birinchi tashxis masalalarini aniq qo'yib olishligimiz kerak. Bu kasallik siz kasallik hisoblanmaydi. Ko'proq nima deyishadi? Tashxisini topolmasdan bu odam ichi aqldan ozib qoldi deydi. Men jinni degan kasallikni mutto surib chiqarib yuboraman. Nimaga deganda bizda tashxis qo'yishlikda inshaalloh xudo xohlasa adashmovchilik yo'qlik uchun xudo xohlasa aniq tashxis qo'yilganligi uchun biz bu narsani men bu narsani surib chiqarib yuboraman. Faqat buni kasallikni aniqlab turib o'sha narsa davolanadi, xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi. Endi bizda alhamdulillah unday odam keladigan bo'lsa 100% qayerdan qanaqa beryapti, u narsalarni aniqlab nima qilish kerak, hamma protseduralarni chiroyli qilib tushuntirib beradi. Bemalol davolanib ketsa bo'ladi. Tushuntirdingmi? Doktorga borsa davolanishlik mumkin, tashxisni olib to'g'ri qo'yib olsa. Yo'q bor. Nimaga deganda, meditsina bilamiz, birlamchi yordam. Meditsina birlamchi yordam. Bu oxirigacha davolanishlik uchun uning uchun kelib chiqqan narsani aniqlab turib, o'shinga qarab turib keyin xulosa qilinadi. Savollar bormi? Yaxshi, assalomu alaykum va rahmatullohi.